Assalomu alaykum, aziz Instagram kuzatuvchilar, aziz YouTube kuzatuvchilari. Ko'rib turganlaringizdek, ot anjomlar do'konimizda mana shunday chiroyli ot anjomlarni ko'rsatib o'tamiz. Aziz do'stlar, bundan buyog'i qishki mavsum yaqinlashmoqda. Ko'rib turganlaringizdek, ko'pchilik so'raydigan qalin o'ramalar. O'ramalar narxi 350 ming, 300 ming har xillaridan bor. Brizinliklari 300 ming so'm. Mana hozir военный цвет lari narxi 350 ming so'm. Yasama ulog'imiz narxi 850 ming so'mdan. Yem to'rva, yem xaltalarimiz bor mana. Narxi 100 ming so'm, materiali 3 qavat qalinlikda tayyorlangan. Universal ot egarlar, ko'rib turganlaringizdek, universal ot egarimizni narxi 1,5 million so'mdan sotyapmiz. Kimda mana shunday paylangan egarlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling. Mana hozir chopma egarimiz bor, narxi 2,5 million. Silikon ulanmagan daraxtlardan tayyorlangan. Chexonlangan egarlar bor mana, ko'rib turganlaringizdek, narxi 2 million so'mdan sotyapmiz. Chexonlangan egarni o'zi. Chilgi jahaldiriqlar narxi 1 million so'mligi, bunisi российский kigizdan bo'lgan, narxi 1 million 600 ming so'm chilgi jahaldiriqni o'zi mana yostiqchasi bilan birga. Aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, qirg'iz egar, original qirg'iz egarlar. Mana shu yonida 100 raqam yozilganini ko'pchilik bizdan so'raydi. Narxi 2 million so'mdan tayyorlab beryapmiz. Otning laqablari yozilgan o'ramaga, yopinchiqqa mana ko'rib turganlaringizdek 700 ming so'mga qalin o'ramaga, qishki o'rama mana shunday laqabini yozib beramiz. Ikki tarafiga laqabi yozilgan bo'ladi. Mana hozir ikkinchi tarafini ham ko'rsataman. Mana ikkinchi tarafiga ham otni logotipi qo'yilgan, laqabi yozilgan. Otning bo'yinbog'lari, galastuklar narxi 150 ming. Ko'rib turganlaringizdek, oq, qora variantlari. Juganlar 200 ming so'mdan boshlanadi. 100 dollargacha juganlar bor. Aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, tros qamchin. Ovozini ko'ryapsizlarmi? Tros qamchinimiz narxi 400 ming so'm. Чисто charmdan, teridan, dastasi irg'ay dastadan tayyorlangan. Sifati zo'ridan, narxi 400 ming. Tros qamchin ko'pchilik bizdan so'ragan. Mana shu tros qamchin. Arzonroq qamchinlar bor, narxi 150 ming so'm, kelishtirib beramiz. Bular простой qamchinlar. Otning bo'yniga galastuk qizil variant, ko'k variant va qora variantlari narxi 150 ming so'm. Otning ko'krak fartuklari mana ko'rib turganingizdek, mana shunday modellarda tayyorlab beramiz. Narxi 350 ming so'mdan bitadi. Bayrog'ini qo'yib, xohlagan otni laqabini yozib beramiz. Kumush komplekt mana. Kumush komplekt ichida 5 ta narsasi bor. Komplektni narxi 3 million 800 ming so'm mana. Ko'rishingiz mumkin. Etiklar. Etigimiz sariq etik 1 million 300 ming, qora etigimiz narxi 2 million so'm. Qashqadaryo etigi. Etiklari mana. Endi bu tomonda o'tadigan bo'lsak, uzangi, спортивный uzangimiz bor mana. Alyumin, латунь har xil uzangilarimiz bor. 150 ming so'mdan 400 ming so'mgacha uzangilar bor. Otning oyog'iga защитник lar, kavushlar 150 ming to'rttasi charmli. Materiallisi mana 120 ming so'm. 120 ming. Katta kichik ayillarimiz bor, ayil pushtonlar bor mana. Aziz do'stlar. Etik защитник lar 150 ming mana etik защитник. Plastmassasi yo'q. Oq etik защитник imiz bor. Размер i kattasidan plastmassasi bor. Narxi 250 ming. Mana shu, aziz obunachilar, ko'rib turganlaringizdek, terlatmalar 60 ming so'm dumalog'i. Quloqlisi 120 ming so'm. Chilgi jahaldiriqlarimiz mana har xil modellarda tayyorlab qo'yilgan. Narxi 1 million 600 ming. Baxmallisi 450 ming so'mdan chiqadi yostiqchasi bilan mana. Chilgi jahaldiriq, baxmallisi 450 ming. Aziz do'stlar, mana shunday ot anjomlarini mana ko'rsatib o'tyapmiz. Otning ustiga yopinchiq. Yopinchiqlar har xil mana. Yengilgina kalta yopinchig'imiz bor. Narxi 250 ming mana. Yashil yopinchiqni 400 mingdan beryapmiz. Ko'rib turganlaringizdek, bizda yopinchiqlar har xil. Qora, ko'k ranglarda bor. Agar kimda mana shapkasi bilan kerak bo'lsa, kallasi bilan mana shunday kallalilari ham bor. Aziz do'stlar, qalin o'ramani so'raydiganlar bor. Bizda mana adyolli 3 ta o'ramani bitta qilgan. 3 ta o'ramani materialini bitta qilib qalin o'rama yasalgan. Narxi 1 million so'mdan mana. Mana shu yerda adyollilari bor mana. Narxi 1 million so'mdan. Kimda mana shunday ot anjomlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling. Qo'ldan kelgancha yasab tayyorlab beramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Like, kommentariya, подписаться tugmalarini bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum aziz Instagram kuzatuvchilar, aziz YouTube obunachilari. Mana ko'rib turganlaringizdek S7 deb imildirig'imiz tayyor bo'ldi. Zakaz qilishgan obunachimiz. Ko'rib turganingizdek 7 deb ham laqabini yozib berdik o'ramaga. O'ramani ikki tarafiga laqab yozilgan. Ahamiyat beringlar. Mana ko'rib turganlaringizdek o'ramamiz zakaznoy o'rama. Hozir ikkinchi o'ramani ham ko'rsatib o'tamiz. Mana ikkinchi o'ramamiz Taxo 747 laqabli otga. Buni ham ikki tarafini yozib berdik. Ikki tarafi bir xil. Aziz obunachilar, bizni kuzatishda davom eting. Kimda mana shunday original yopinchiqlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qiling. Ekranda telefon raqamlar yozib qoldiramiz. Bizni kuzatishda davom eting. O'zingizni fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu o'ramamizning bahosi 800 ming so'mdan chiqdi. Har bittasi 800 ming so'mga tayyorlangan. Materiallari toza materiallardan tayyorlangan. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка xizmati bor. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan.